Mamlakatimizning Anqaradagi elchixonasida O'zbekiston turizm salohiyatiga bag'ishlangan konferensiya bo'lib o'tdi. Unda Turkiyadan mamlakatimizga keladigan sayyohlar uchun yaratilgan imkoniyatlar, qulayliklar, sayyohlik yo'nalishlari xususida ma'lumot berildi. Tadbir doirasida fotokorgazma ham tashkil qilingan. Turkiya poytaxti Anqara shahrida yurtimiz turistik salohiyati taqdimotiga bag'ishlab o'tkazilgan tadbir doirasida Samarqand, Buxoro, Xiva va Qo'qon kabi shaharlarda joylashgan osori atiqalar, qadamjoylar va diqqatga sazovor joylar fotoko'rgazmasi tashkil etildi. Unda tashkilotchilar tomonidan ishtirokchilar e'tiboriga Tabarruk ziyorat turizmi konsepsiyasi, Bahouddin Naqshband, Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy va Burxoniddin Marg'inoniy kabi yirik ulamolarning islom dunyosidagi o'rni haqida so'z yuritilib, 7 pir ziyoratgohlarning imkoniyatlari tanishtirildi. Shuningdek, Turkiyadan mamlakatimizga buyuradigan sayyohlar uchun yaratilgan imkoniyatlar, qulayliklar, turistik marshrutlar haqida ham ma'lumot berildi. Bundan tashqari, ikki tomonlama muntazam aviaqatnov yo'nalishlarini diversifikatsiyalash va sonini ko'paytirish bo'yicha olib borilayotgan amaliy ishlarga to'xtalib o'tildi. Konferensiya yakunida mamlakatimizga tashrif buyuradigan turkiyalik sayyohlar sonini oshirish bo'yicha muhim tavsiyalar shakllantirildi. Xususiy agentliklar bilan Turkiyaning uzoq va yaqin hududlaridan uyushgan holda ziyoratchilar tashriflarini amalga oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishildi.